Kuriga necha soat dars qilish kerak IELTS'dan yaxshi ball olish uchun? Bu savolga oldin kuriga 2-3 soat dars qilishimiz mumkin degandim. Ko'pchilik fikrimni noto'g'ri tushunib, salbiy izohlarga ko'mib tashlashdi. Ammo men hali ham o'z fikrimda qolaman. Chunki miyamiz bir kunda yangi ma'lumotlarni cheksiz qabul qila olmaydi. Uzog'i bilan 2-3 soat samarali dars qilamiz, yangi ma'lumotlarni o'rganamiz, so'ngra miyamiz charchaydi. Men o'sha videoda aytgandimki, samarali dars qilish uchun yangi ma'lumotlarni qabul qilish uchun miyamizni 2-3 soat ishlatamiz, dars tayyorlaymiz. Kunning qolgan qismlarida esa mana shu o'rgangan yangi ma'lumotlarimizni takrorlaymiz yoki oldin o'rgangan narsalarimizni qayta mashq qilamiz. Mana shunda siz samarali dars qila olasiz. E'tibor bering, bir kunda 8-10 soat tinimsiz dars qilib, charchab qolib, keyin bir hafta umuman dars qila olmagandan ko'ra kuniga oz-ozdan muntazam dars tayyorlash yaxshiroq natija beradi.